Bugun shu reysimiz jo'nab ketadi. Mana shu avtobus O'zbekiston nomerda, azizlar. Sankt-Peterburg, Samarqand, Toshkent, Moskva, Samarqand, Toshkent yo'nalishida yuramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir chiqib avtobusning ichlarini ham videoga olib qo'yib beramiz, azizlar. Ko'pchilik so'raydi bizda, bagajlarimiz бесплатный bo'ladi. Dokumentida kamchilik va aka ukalarimizga ham qo'ldan kelgancha yordam qilib olib ketamiz. Transportimiz mana ichki holatlarini ko'rib turibsizlar, azizlar. Pokiza. Gilamlar bilan lyuks avtobuslar, azizlar. Avtobusning ichida har bitta yo'lda kerak bo'ladigan зарядник, konditsioner, pechkalar bilan jihozlangan. Azizlar, mana avtobusda kameralar, monitor, soat, konditsioner, pechka hammasi ishlaydi. Vatandoshlar, mana har bitta сиденье larni yonida специальный мусор tashlaydigan paketchalargacha qo'yilgan. Aka, yaxshi ketyapsizmi? Assalomu alaykum. Inshaalloh, va alaykum assalom. Yomon emas, mana yalangoyoqdamiz. Uyda o'tirgandek ketyapmiz. Ma'qulmi avtobusni? Ma'qul, avtobusga gap bo'lishi. Удобство lari? Yo, bundan ortig'i nima kerak yana? Tavsiya Sog' omon qilasizmi? yetib olsak bo'ldi. Yo'q, muammo emas. Tavsiya qilasizmi vatandoshlarimizga, avtobus ketsa bo'laveramikan? Hammani ko'ngli o'ziga bog'liq. Endi bizga ma'qul keldi shu avtobus. Ketyapmiz mana. To'ppa to'g'ri. Allohga shukur qilib ketyapmiz. Vatanimizga sog' omon yetsak bo'ldi. Hech kim sizni aldamadimi? Yo'q, aldov bo'lgani yo'q. Yaxshi yetib oling, O'z rahmat. vaqtida keldi avtobus lekin qoyil. Gap yo'q. Yaxshi yetib oling. Vatandoshlarimiz, mana transportlarimizni ichki holatlarini ko'rdilar. Sankt-Peterburg, Samarqand, Toshkent, Moskva, Samarqand, Toshkent yo'nalishida, azizlar. Aka ukalarimiz O'zbekistonga chiqib ketishyapti. Samarqand, Toshkent yo'nalishida, azizlar. Ishonchli telefon nomerlarini ekranlarda qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlardan foydalanishlari mumkin. Hozir chiqib tashqarilarni ham videoga olib qo'yamiz, azizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Keling, Kanalga shef, pul bering. Подписка bosib, videolarga layk bosib qo'yinglar. Vatandoshlar, O'zbekistonga shunaqangi комфортный, lyuks, удобный avtobuslarda kelmoqchi bo'lganlar yoki ketmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatdamiz, 24 soat aloqadamiz. Kanalga подписка bo'lmaganlar обязательно подписка bosinglar, videolarga layk bosib bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.